Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, efirda munosabat ko'rsatuvi. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz orqali jamiyatimizda aholini turli xil kundalik muammolarini hal qilishda folbinlik, ilmu amal va boshqa bir aldov yo'llari bilan odamlarni ishontirishning zararli oqibatlari to'g'risida suhbatlashamiz va bunga munosabat bildirish uchun ko'rsatuvimizga studiyamizga Andijon shahar Eski Gumbaz masjidi imom xatibi Bahodirjon Ro'ziboyevni hamda psixolog Otabek Muxtarov hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergovchisi Yahyobek Mahmudovlarni taklif etganmiz. Demakki, bugun ko'rsatuvimiz ishtirokchilari bilan mavzu yuzasidan ularni munosabatlarini, fikrlarini tinglaymiz. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Dastlabki savolimiz imom xatibimizga bo'ladi. Aynan dinimizda mana shu folbinlik, eskicha ilmu amal, ularga ishonish to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Bularni borligi, ularga ishonish qanchalar haqiqat? Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va alihi va sahbihi va man vala. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Muhtaram aziz mutaxassislar, ishtirokchilar, bizni oynai jahondan didor kuzatib turgan aziz yurtdoshlarimiz, haqiqatda jamiyatda hozir shundayqa sehrgarlik, folbinlik, azaymuxollik, odamlarning ko'zini bo'yab yolg'on, aldov yo'llar bilan shundayqa odamlarimizga har xil fikran, jismonan, ruhan, hatto e'tiqod nuqtai nazaridan zarar yetkazayotgan shaxslarni soni, ularga ergashadiganlarni soni ham keskin ko'payib bormoqda. Lekin shunday bo'lsa ham hozir bularni folbinlarni shogirdlari, ularni silsilasi hali ham yo'g'ogan yo'q. Shuncha gapirilsa ham, shuncha ma'lumotlar berilsa ham jamoatchilikka shundayqa islomiy nuqtai nazardan ulamolarimiz tavsiyalarini bersa ham shundayqa bo'lyapti. Lekin shunday bo'lsa ham bu ko'rsatuv bahonasi yana bir payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam hadislariga to'xtalib, buni bir qator yana bayon qilib aytmoqchimiz. Bayon qilishdan oldin sehr degan o'zini lug'aviy ma'nosiga ham qiziqadiganlar bor. Masalan, sehrni o'zi nima degani deyilganda lisonul arab deb o'sha arablarning lug'atlari jamlangan bir necha mujallad tom kitob bor. Ana shunda sehrga shunaqa ta'rif berganlar. Sehr o'sha yaxshini yomon ko'rsatishga, yaxshini yomon ko'rsatishga, sog'likni kasallikka burishga talqin qilingan narsa deb bayon qilingan. Demak, sehrgarlarni, sehr so'zini ham, sehrgarlarni muddaosini ham mana shundan bilsa bo'ladi. Demak, yaxshi insonni yomon ko'rsatish, yaxshi munosabatdagi insonlarni o'rtasiga ig'vo solish, kimidir amal, ilm amal qilish, issiq-sovuq qilish va hokazo sehrgarlarni, folbinlarni avvaldan, azaldan bularni shundayqa manfaati bir xayriyatga bo'lgan emas. Keling, biz shu o'rinda payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamning hadislariga to'xtalaylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Abu Dardo radhiyallohu ta'ala anhu mashhur sahobadan Ibn Hibbon rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam sehrgar, folbinlar buni orqasidan yuradigan shaxslarni hech qachon oliy maqomga ko'tarilmasligini, hech qachon bir nufuzga, u bir moddiy jihatdan bo'lsin, ma'naviy jihatdan bo'lsin, e'tiqodiy, diyonat jihatdan, obro' jihatdan bo'lsin, darajasi oliy maqomlarga ko'tarilmasligini payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam hadislarida bayon qilganlar. Folbinlik, folbinga, sehrgarlarga qatnash, shularni gaplarini tasdiqlash haqida payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam juda qattiq ogohlantirib aytgan gaplari bor. Iymonga, insonni iymoniga juda katta xavf nuqtai nazardan aytgan hadislari bor. Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu, yana bir qancha onalarimizdan rivoyat qilingan hadisda Imom Muslim va Imom Ahmad rahimahumullohlar rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam folbinlik bilan mashg'ul bo'lgan, folbinni oldiga borgan, huzurida navbat kutgan, Alloh qolib, o'zga insondan najot so'rab, uni eshigini tagida navbat kutib, uni gapini tasdiqlasa, Alloh saqlasin, faqod kafara bima unzila ala Muhammadin sallallohu alayhi va sallam, Muhammadga nozil qilingan narsaga kofir o'pdi, deya juda qattiq gapni gapirganlar. Demak,
qalbinga, arrofga, kohinga ishonishdi. Hazrat Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam insonni iymoniga naqadar katta xavf tug'urishini hadislarda bayon qilganlar. Yana bitta hadis shariflarda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir kun aytdilar, la yadkhulul janna dedilar. Jannatga kirmaydi dedilar. Sahobalar qo'rqib ketdi. Ya Rasululloh, kim jannatga kirmaydi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mudminu xamr dedilar. Aroq ichimlikni muntazam ichadigan odam dedilar. İkincisi yine o'sha sehrgarlikni aytdilar. Sehr bilan mashg'ul bo'lgan, sehrni orqasidan yurgan mu'minu sahirin dedilar. Sehrni o'sha orqasidan unga ishonib, e'tiqod qilib, najotni shu sehrgardan, folbinlardan kutib yashaydigan odamlardi. Keyin yine uchinchisini qati'u rahimin dedilar. Qarindoshchilik rishtasini uzadigan odamni ham Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam jannatga kirmasligini qattiq ogohlantirib hadislarda bayon qilganlar. O'zi mulohaza qilib, hayotiy tajribadan kelib chiqib turib, xalqimizni o'zlariga men shu fikrni bildirmoqchiman. Aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, o'zlaringiz bir mulohaza qilinglar, mana o'zlaringiz mu'minlik nuqtai nazaridan, insonlik, tafakkurli, aqllik inson sifatida o'zlaringiz mulohaza qilib, biron bir kohin, arrof, sehrgarni folbin bilan shug'ullanadigan insonlarning huzurlariga boringlar, o'zida kasallik mavjud. Vaholanki bir qancha minglab, yuzlab odamlar navbat kutib kasalligiga shifo so'ramoqchi bo'lib keladi, o'zi kasal bo'lib topiladi. Yoki bir qancha muammolar girdobidan qutulish yo'llari bilan nimadir yoz bering, nimadir bayla bering yoki nimadir qilib bering, meni shunaqa yo'llarimni ochib tashlang deydi. Lekin o'sha arrof, kohin, folbinlarning huzuriga borsangiz, o'zini oilasida, bola chaqasida yoki shaxsiyatida bir katta bir muammoni ko'rasiz. Men juda bunaqa narsalarni nihoyatda ko'p ko'rganman. Aziz yurtdoshlarimizga, azizlar, biz mu'min musulmonmiz. Dinimizda har bir narsani najoti Allohdan. Umr beradigan, umrga nuqta qo'yadigan, balo yuboradigan, afiyat beradigan, hatto xastalik yuborsa ham yuboradigan Allohning o'zi. Unga shifo beradigan ham Robbul olaminning o'zi. Payg'ambar alayhimussalotu vassalomlar, masalan, mana Ibrohim alayhisalom bir duolari bor. Astag'fir billah va iza maritu fa huwa yashfin. Payg'ambar bo'lsalar ham, payg'ambar bo'lsalar ham, agar men xasta bo'lib qolsam, menga shifo beradigan Robbim bor deganlar. Qarang, payg'ambar agar xasta bo'lib qolsa, shifo Allohdan ekanligini gaplarida bayon qilyaptilar. Payg'ambarimiz alayhisalom, bir qancha payg'ambar alayhimussalomlar hammalari demek o'sha ummatga taqdir Allohdan ekanligini, tadbir esa mu'min bandadan ekanligini o'zlarining muborak hadislari bilan, o'g'itlari bilan nasihat qilganlar. Demek mu'min banda tadbirni dinimiz ko'rsatmasiga muvofiq qilish kerak. Xasta bo'lsa, shifokorga murojaat qilish kerak. Ruhiy tomondan tushkunlikka tushgan bo'lsa, mana ruhshunoslar bor. Dini tomondan muammo bo'lsa, ulamolarimizga, yana bir qancha shunindaqa muammolarni ilm asosida hal qilsalar maqsadga muvofiq bo'lardi. Demak, rahmat. Aynan shu yerda hozir bir narsaga izoh berib ketishingizni iltimos qilardik. Jin chalgan yoki buni ichiga jin kirgan, o'sha jin chiqaruvchi domlalarga borib o'qitish kerak yoki bo'lmasam 7 kun borib o'qit, 11 kun borib o'qitgan, o'sha suvlarini ichgan, o'sha yuqorida aytib o'tganingizdek yozib bergan o'sha idishlariga yoki bir o'sha maxsus holatlarda o'shularni ichgan, yegan deb adashtirib, farqlashtirib juda ham ko'p turlari bor-da. Bularga qanaqa munosabat bildirasiz? Islomda jinkirdi degan narsa bir asoslik gap emas. Lekin o'sha jinlar tomonidan zarar yetish holatlari bor. Masalan, nopok yursa, halollikka mustahkam turish to'niga qanday bir luqmalarda, boshqalarda, mana yoshi ulug'lar eskilarda o'g'itlariga e'tibor qilsangiz, hammasida bir katta hikmat bo'ladi. Mana yoshi ulug'lar shomdan keyin ko'chaga chiqma deyshardi. Mana qorong'uda shomdan keyin zulmatda ko'chaga chiqma, nima qilasan derdi. Biz kitoblarda varaqlab mutolaa qilsak, shomdan keyin asosan ko'chada jinlar sayr qilar ekan. Shomdan keyin hasharotlar, chaqadigan ilonlar, boshqa hamma mavjudot hasharotlarda aksariyati mana hatto uydagi tarakan boshqa nimalar bo'lsin, shomdan keyin qorong'ulikda sekin harakatini boshlaydi. Bu yosh kattalarda nimasi bekargan emas ekan-da. Jinlar tomonidan
Shundaqa bir qandaydir ziyon yetish holati bor. Endi bunaqa holat sababi yuqorida aytgandik. Lekin jinkirib, endi uni muolajasi, boshqa holat haqida bir asosiy gap yo'q. Shuning uchun xalqimizga murojaat qilmoqchimizki, bunaqa narsalardan ehtiyot bo'ling. Asosiy shundaqa tabibga borsa yoki mutaxassis shifokorlarga murojaat qilsa ham biz tomonidan hamma yo'q yaxshi deydi. Lekin alhamdulillah shifokorlarimiz ham musulmon bo'lgani uchun tomografiya boshqa tahlillarda e'tibori bilan hamma yo'g'iz yaxshi, lekin bir eskichasiga ham bir nima qilib ko'rin deydi. Unaqa holatlarda dam solish haqida hadislar bor, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tavsiyalari bor, Qur'oni Karimda shifo oyatlar bor. Eng yaxshisi butun dunyo ulamolari tasdiqlab aytadigan ulamolar tavsiyasi eng zo'ri mo'min musulmon kishi o'zi Qur'on o'qib, o'ziga o'zi dam solib yurgani eng afzal, shundayqa go'zal holati shu. Keyin pokiza yursa, halol pok bo'lsa, Parvardigor olami doim zikri bilan band bo'lsa, Alloh taoloni o'ziga tazarru qilib, iltijo qilib duo qilsa, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Eng asosiysi yana luqmani inson o'zini xalqimini luqmani albatta halol qilishligi birinchi pog'onadagi narsa. Shunday qilib yursa, inshaalloh hech qanaqa unaqa holatlarga yopara kelish ihtiyoj tug'ilmaydi. Bunaqa holatlardan Alloh taoloni o'zi hammamizni, hamma xalqimizni o'zi panohida asrasin. Rahmat. Ko'rsatuvimizda ishtirok etayotgan psixologimizga murojaat qilamiz. Odamlarni ishontiradigan holat psixologiyada qanday bo'ladi? O'sha ishonadi, boradi. Haqiqatda ham o'sha folbinni aytgani bo'ldi yoki bo'lmasam o'sha aytgan vaqti soatida shunday holat ro'y berdi. Eng muhimi odamni o'zini ruhiyatidagi psixologiyasidagi ishonch. Inson bu holatga qanday tushib qoladi? Psixologiyada qanday ta'riflab, qanday munosabat bildirasiz bunga? Umuman psixologiya bu qadimdan o'sha insonlardagi ruhiy tanglik, ruhiy zo'riqish holatlarida inson ruhiyatini tadqiq etish, umuman inson ruhiyatini parvarish qilishga yo'naltirilgan bir soha sifatida sekin-asta rivojlanib kelgan. Lekin bir narsani aniq aytishimiz kerakki, albatta o'sha psixologiya din soyasida shakllangan. Agarda din bo'lmaganda psixologiya o'zi bo'lmagan bo'lardi. Din bo'lmaganda insoniyat o'zi tanazzulga allaqachon yuz tutgan bo'lardi. Shu nuqtai nazardan umuman o'sha o'zini insonligini unutgan, insonga xos bir xatti-harakatlardan chetlanib qolgan, insonni o'sha sog'lom turmush tarzi, tartibli o'sha xatti-harakatlar, umuman kun tartibidagi bir qancha nomutanosib xatti-harakatlari oqibatida insonning ruhiyati zaiflashib boradi. Va mana shu zaiflashgan ruhiyat albatta tashqi ta'sirlarga juda ham tez beriluvchan, umuman ruhiyati elastik og'ish holatlari juda ham ko'p bo'ladi va shuni oqibatda inson juda ham o'sha mukkasidan ketuvchi biror bir g'oyaga, u qanday fikr bo'lishidan qat'iy nazar, ma'lum bir fikrga tobe bo'lib, o'shinga bo'ysunuvchan bo'lib qoladi. Bugungi kunda mana hozir domla aytib o'tdilar, mana shu folbinlik shunga o'xshagan bir unsur bo'lgan, qaysir buni bir hunar ham deb bo'lmaydi, shunaqa bir unsurlarni yangicha bir ko'rinishlari paydo bo'ldiki, ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum bir guruhlar ochib, o'sha guruhlarda sizdagi mana shunday ruhiy zo'riqish, tanglik va hokazo holatlar bo'lsa, sizga yordam beramiz. Buning uchun mana shuncha miqdorda to'lov qiling. Auditoriya juda ham tor, sonlar cheklangan, ulgurib qoling. Bugun aksiya bo'lyapti va hokazo bir chaqiriqlar bilan o'sha yuqorida aytib o'tganimdek, ruhiyati zaiflashgan, umuman o'sha hayot tamoyillarini to'liq tafakkur qila olmagan insonlarni jalb qilib, o'sha orqali moddiy manfaatga erishish va buni zamirida bir qancha o'sha axborot xurujlari bilan bog'liq juda ham salbiy yovuz illatlar bor, ularga ham alohida to'xtalish mumkin, lekin o'sha eng bugungi kunda ko'proq ko'zimizga tashlanayotgan holat moddiyatga erishish maqsadida o'sha sodda insonlardan foydalanish juda ham avj oldi. Biz ularni ko'rib chiqdik, o'rganib chiqdik. Bugun keng jamoatchilik aqliga bu sir emas. Bir haftalik bir psixologik o'quv seminarida qatnashib, kechirasiz, bir sertifikat, agarda uni hujjat deb aytish mumkin bo'lsa, oddiy bir brashura, o'sha bilan inson ruhiyatini tadqiq qilishga harakat qilib ko'radigan havaskorlar ko'payib ketdi. Yoki masalan bir oylik kurslar shu darajada avj olib ketdiki, bir oylik kurslarni ochib o'qitayotganlar o'zlari kimlar desangiz,
ular hiç qaysi biri bakalavr ma'lumotiga ega emas, hiç bo'lmagan yoki bo'lsa magistrlik dissertatsiyasini yoqlamagan yoki ma'lum bir ilmiy darajalarga erishmagan, lekin qanaqadir bir o'sha tor doiradagi seminarlarda qatnashib, qo'liga o'sha broshurani olib, men psixologman deb baralla bong urayotgan insonlar. Ochiq aytaman, yaqinda o'sha bir ayol aslida psixolog emas, o'zini mutaxassisligini men shaxsga zarba bermagan holatda aytib o'tmayman. O'sha bir oylik o'quv kursida o'qib olib, turmush o'rtog'idan, eridan alamzada bo'lgan ayollarni yig'ib olib, ayolga er nima uchun kerak degan bir mavzuni rezolyutsiya qilishga harakat qildi. Va bu keng jamoatchilik ahlini, ayniqsa o'sha keng dunyo qarashkaga bo'lgan insonlarni juda ham g'azabini keltirdi. Va achinarli holat juda ko'pchilikda psixologiya sohasiga nisbatan, psixolog mutaxassislarga nisbatan hurmatsizlik kayfiyatini paydo qildi. Psixologlar shaniga dog' tushirdi desek to'g'ri bo'ladi. Shu nuqtai nazardan men aytmoqchimanki, mana xiromantiya. Asrlar davomida xiromantiya bu o'sha insonni kaftiga qarab fol ochish ilmiy asoslanmagan. Nafaqat o'sha islom diniga e'tiqod qiladigan xalqlar vakillari, psixologlar, hattoki o'sha Yevropa boshqa dinga o'sha e'tiqod qiladigan psixologlar ham hali xiromantiya bo'yicha ilmiy asoslangan biror bir dissertatsiyani yoqlagani yo'q. To'g'ri, endi parapsixologiya deymiz, parapsixologiya bo'yicha o'sha ma'lum bir ilmiy asoslar bor, lekin bugun parapsixologiya bilan, ya'ni o'sha amaliy jihatdan shug'ullanayotgan juda ham ko'p O'zbekistondagi psixologlar aslida rasmiy maqomga ega emas. Umuman o'zi psixologlar qadimdan moddiyat ketidan qulmagan, chunki ular inson ruhiyatini parvarish qilish orqali o'ziga juda ham bir katta hayotiy oziq olgan. Balki folbinlikdan biroz o'zini noqulay his qilib, folbin degan gapdan o'zini nomdan o'zini bir chetga saqlash uchun psixologman deb zamonaviy bir uyg'unlashtirgan, folbinlikni psixologlik bilan uyg'unlashtirib psixologman deb tanitgan o'zini. Shunday bir soxta tarzda o'zini psixolog qilib olgan, shundaymi? Albatta, o'sha moddiy manfaat ilinjida o'zini qaysidir bir davrda folbinman, shunaqa bir insonlarni kelajagini aytib bera olaman deydigan insonlarni bugungi kundagi vakillariga hech ham qiyin emas o'zini psixologman deb tanishtirish va bu bo'yicha bir qancha tadbirlarni amalga oshirish. Shu fursatdan foydalanib, bizni tomosha qilib turgan aziz hamyurtlarimizga iltimos qilardimki, kimda kim sizga o'sha psixologik yordam ko'rsatishni taklif qilayotgan bo'lsa, hech qachon bir yoqlama fikr chiqarmang. U inson o'zi kim? Mana domla aytganlardek, uni o'zi hayoti qanday, uni shaxsi qanday, uni o'zi oilaviy baxti bormi? U chindan ham biror bir insonni ruhiyatini o'sha qayta tiklab, unga amaliy yordam bera olganmi degan savollarga javob topgandan keyin, o'sha insonni bir qayerda o'qigan, qayerda ilm olgan, qayerda bilim olib, o'sha ma'lum bir mutaxassislik sir asorlarini o'rgangan degan savollarga javob topgandan keyin murojaat qilish mumkin. Bugungi kunda bo'lmagan o'sha rasmiy faoliyat olib borayotgan psixologik markazlar mavjud, mutaxassislar soni yetarli. Shu nuqtai nazardan men aytib o'tmoqchimanki, mana biz oldimizga ham juda ko'pchilik keladi, men shunaqa parapsixologman, juda ko'pchilikka yordamim tegyapti, men juda ham katta natijalarga erishdim deb bizga juda ham bir o'zini chiroyli qilib tanishtirishga harakat qiladi, lekin arzimagan oddiy savollarimizga javob bera olmaydi. Mana shu bugungi kunda zamonaviy psixologiyada erishilayotgan yutuqlar, amaliy psixologiyadagi yangiliklar bo'yicha biz oddiy bir savollarni bersak, ularga o'ylanib qolishadi. Ana o'shandan ularning kimligi ma'lum. Shuning uchun men bugun psixologlar hammasi o'sha keng jamoatchilik ahli bilan ishlashga tayyor, faqatgina belgilangan tartibda, ilmiy asoslangan manbalar bilan insonni ruhiyatini parvarish qilish mumkin. Endi Otabek, qarang, folbinlarga borayotgan, qatnayotgan, o'sha folbinlarni turli xil bir buyumlar bilan aytaylik, hozir endi ochiqini aytish kerak, ko'proq endi bar bilamiz, shu jamiyatda yashayapmiz, ko'ryapmiz, kuzatyapmiz. Ba'zan kasbimiz, sohamiz yuzasidan, ba'zan ayolligimiz uchun dugonalarimiz orasida bor, ko'chada eshitamiz, bir davrada yig'ilganimizda, o'tirganimizda eshitamiz, ayollar ko'proq folbinlarga qatnaydi, boradi. Aytaylik, o'sha turli kartalar bilan, biror bir buyumlar bilan, o'zini o'sha diniy tomonga yaqinroq qilib, tasbihlar bilan yoki bir turli xil suv, kimdir suv bilan, kimdir tosh bilan, yana kimdir boshqa bir buyumlar bilan, narsalar bilan fol ochadi. Afsuski, ko'proq endi ayol kishini irodali deb aytadi. Lekin irodasizroqmikin ayollar bir toifada, shu ayol toifasidagilar deb o'ylab qolamiz. Ishonishadi folbinlarga. Ishonmaslik uchun yoki o'sha
folbinni aytgan gaplarida o'zida bir kuch, o'zida bir ishonch hosil qilmaslik uchun inson nimaga ko'proq psixologik tomondan nimadan ko'mak olish mumkin? Qanday boshqarish mumkin o'sha folbinlarga ishonib qolgan o'zida bir kuchsiz tashvish bilan, qandaydir bir muammo bilan o'sha imom xatibimiz aytgandek erdan oilasidagi qandaydir bir muammo bilan er-xotin o'rtasidagi munosabatni yaxshilash uchun shunaqa qilsang shunaqa bo'ladi, yaxshi bo'ladi deganda yoki bir martabaga erishish uchun baribir folbinlarga qatnaydi, murojaat qiladi. Inson shu holatda qanday bir ruhiyat egasi bo'ladi, qanday holatda bo'ladi? Ularga qanaqa bir maslahatlaringiz bor psixolog, ruhshunos sifatida? Rahmat, mana bugun biz yoshlarni turli axborot xurujlaridan himoya qilishni ijtimoiy psixologik usullari mavzusi bo'yicha ilmiy tadqiqot olib boryapmiz. Umuman axborot xurujlari, axborot manipulyatsiyasi turli bir ko'rinishlarda turlicha biz klassifikatsiya qilib chiqamiz. Juda ham keng global darajadagi axborot xurujlari bor va torroq doirada. Qarangki, o'sha oilada er-xotin o'rtasida nizo kelib chiqishi, qaynona-kelin o'rtasida kelib chiqadigan nizolar hammasi axborot xurujlari. Axborot manipulyatsiyasi. Kimdir qaysir bir insonni kechirasiz, kaltabinligi sabab xohlagan yo'nalishiga solib qo'yadi va u vaqtiga kelib o'sha manipulyatsiya bo'lgan axborotlardan kelib chiqib, oilada nizoli jarayonga yetib boradi. Va albatta oiladadir, balki jamoa orasida, balki qo'ni-qo'shni qarindosh orasida mana shunday bir nizoli, ko'ngilxonlik holatlarga borgan inson ruhiyatida keskin zaiflashuv bo'ladi. Chunki stress inson ruhiyatini zaiflashtirib qo'yadi. Nizo bo'ldimi? Bo'ldi, u inson stressga tushdi. Endi unga aytishadi, o'zini o'sha toifasidagi insonlar mana shu yerda shunaqa bir folbin bor ekan, borsang senga shunaqa holatlar bo'yicha yordam beradi dedi. Qaniki ruhiyati zaiflashib, har qanday so'zni hech qanday tahlilsiz, ayniqsa tanqidiy tafakkursiz qabul qilishga o'rganib qolgan omi inson borib o'sha folbinni hamma aytgan gaplarga laq tushadi. Va kamiga uni qo'liga pul berib, u ko'rsatgan yana ham noto'g'ri, yana ham egri yo'nalish bo'yicha qadam tashlashda davom etadi. Va borib-borib hayoti to'la-to'kis boshi bel ko'chaga kirib ketadi. Bundarda juda ham ko'pini ko'rdik. Qo'limizdan kelgancha yordam berganlarimizga yordam berdik, lekin afsus juda ko'pchilik boshi bel ko'chaga mutlaq kirib qolganligi uchun uning imkoni bo'lmadi yordam berishdi. Demak, maslahatim, tavsiyam shuki, har bir inson bugun biz shunaqa bir jarayonda yashayapmizki, bugun axborotlar yomg'iri yog'yapti. Shunaqa jadal keskin yog'ayotgan axborotlar yomg'irida tanqidiy tafakkurga ega bo'lmagan inson esankirab qoladi. Inson har bir unga uzatilayotgan axborot, uni qo'shnisi aytayaptimi, oila a'zosi aytayaptimi yoki tashqaridan kelyaptimi, albatta uni inson sifatida ongli xatti-harakati bilan tafakkur qilish kerak. Uni tahlil qilish kerak. Uni har taraflama, u tarafini, bu tarafini ko'rib chiqib, keyin unga bir xulosa berish mumkin bo'ladi. Ana shu holatni o'zida shakllantira olmagan insonning hayoti albatta izdan chiqadi. Hayotida bir qancha keskin, baland, past, issiq, sovuq holatlar ko'payib ketadi va buni natijasida o'sha firibgarlar, yolg'onchilarni qaysir ma'noda qo'shtinoq ichidagi yordamlarga muhtoj bo'lib oldiga boradi. Shuning uchun men iltimos qilardim, bugun biz har bir holatni albatta tahlil qilib, o'sha holatga nisbatan tafakkur bilan yondashishimiz bu juda ham katta o'zimizni hayotimizni to'g'ri shakllanishida yordam beradi. Rahmat, to'g'ri aytyapsiz. Oxir oqibat firibgarlik, kimnidir o'sha pulini olish, moddiy tomondan kimgadir katta bir vazifa yuklash, mas'uliyat yuklashdek bir salbiy tomonlarni, holatlarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Ichki ishlar boshqarmasidan Yahyobek, marhamat, sizning ham fikrlaringizni bilsak, aynan mana shunday firibgarlik yoki folbinlik bilan shug'ullanayotgan, mana shunday bir noqonuniy holatlarni kelib chiqishiga kerak bo'lsa, jinoyat kelib chiqadi buni orqasidan. Juda ham katta zararlarni keltirib chiqayotgan o'sha aytaylik folbinlarga yoki bo'lmasam o'zini zamonaviy tilda o'sha folbin deyishdan uyalibmi yoki psixologman deb tanitib odamlarni pulini olishga, ulardan bir moddiy foydalanishga harakat qilayotganlarga qonunda jazo bormi? Demak, mana ko'rsatuvimizni ishtirokchilari ta'kidlab o'tishdi. O'sha aholini maishiy muammolarini hal qilish va hal qilishni da'vo qilib turli xil o'sha folbinlik, bashorat qilish, mana kiromantiya yoki numerologiya, boshqa shunga o'xshash amallar bilan faoliyat ko'rsatib, ularning muammolarini hal qilib berish, turli xil maishiy
oilaviy yoki moddiyat bilan bog'liq muammolarni hal qilib berishni da'vo qiluvchi shaxslar ko'payib boryapti. Chunki bunga sabab asosan asosiy sababimiz aholimizning shunga ishonuvchanligi hozirgacha mavjudligi va ortib borayotganligi. Mutaxassisimiz aytib o'tdi, inson o'sha stressga tushgan holatda o'zini o'sha ruhiy zaiflashgan holatda qayerdandir najot izlab shu aldov yo'li bilan faoliyat ko'rsatayotgan shaxslarga murojaat qilishga majbur bo'lib qoladi deyapti. Endi qonunchiligimizda shu mutaxassislarimiz ta'kidlab o'tgandek, bu o'sha faol birlik yoki ruhiyat bilan bog'liq faoliyatlar ilmiy asoslanmaganligi uchun ham bunday faoliyat turlari bilan shug'ullanishga qonunchiligimizda ruxsat etilmagan. Biroq o'sha fuqarolarimizni, yurtdoshlarimizni o'sha o'zlarining muammolarini hal qilishda shu kabi ilmlarga tasdiqlanmagan ilmlarga ishonuvchanligi, shundan najot topishga harakat qilishlari va ularni fuqarolarni muammolardan foydalangan holda ulardan moddiy manfaat ko'rishga harakat qiluvchi shaxslarning mavjudligi ham ko'p holatlarda o'sha yurtdoshlarimizni aldanib qolishlari va o'sha siz ta'kidlab o'tganingizdek jinoyat qurboni bo'lib qolishlari holatlari afsuski uchrab turibdi. Viktimologik profilaktika degan atama bor bizni sohamizda, ya'ni jinoyatni jabrlanuvchisi bo'lib qolishni oldini olish degan o'sha sohamiz bor profilaktikada. Biz fuqarolarimizdan so'rab qolgan bo'lardikki, o'sha ilmiy asoslanmagan yoki diniy tomondan ham rad qilingan turli xil faoliyat bilan shug'ullanuvchi shaxslarga murojaat qilmasliklarini, ularga o'zlarining muammolarini hal qilishda ishonib, pul mablag'lari, moddiy yoki boshqa bir ular talab qilgan vazifalarni bajarib bermasliklarini so'rab qolgan bo'lardik va shu navbatda shunday faoliyat bilan shug'ullanayotgan shaxslarga ham shuni bir ta'kidlab o'tishimiz joiz bo'ladiki, qonunchilikda agar o'sha shaxsni aldash yoki uni ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan uni mulki yoki mulkiga bo'lgan huquqini qo'lga kiritish uchun hamda uni o'sha shaxsni jabrlanuvchini unga mulkiy manfaat berishga majbur qiladigan holatlarga solib qo'yganligi uchun qonunchiligimizda belgilangan tartibda firibgarlik yoki tovlamachilik qilmishlarini sodir etganligi uchun tegishli tartibda jinoiy javobgarlik ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasida o'sha firibgarlik jinoyati va 165-moddasida tovlamachilik jinoyatlarini sodir etganligi uchun jinoiy javobgarlik nazarda tutilgan. Chunki amaliyotda o'sha hayotimizda eshitamiz, ko'ramiz, ko'pchilik o'sha borib turib folbinlarga soxta o'sha ilmiy darajasi bo'lmagan yoki ilmiy asoslanmagan faoliyat bilan shug'ullanuvchi tabiblarga, boshqalarga o'zlarining muammolarini hal qilish uchun borganda, ular o'sha murojaat qilib kelgan shaxslarga qandaydir bir moddiyat bilan bog'liq vazifalarni bajarish majburiyatini yuklaydi. Ya'ni ularning asosiy maqsadi birinchi o'rinda moddiy manfaat ko'rish ularning maqsadi. Mutaxassislarimiz ta'kidlab o'tdi, mana o'sha diniy tomondan yordam kerak bo'lsa, o'sha davlatimiz ro'yxatidan o'tgan rasmiy faoliyat olib boruvchi diniy idoralarimiz ulamolari yoki psixologik markazlarga murojaat qilishlari mumkin, chunki bularda asosiy maqsadi fuqarolarimizga, aholimizga kerakli yordamni ko'rsatish. Lekin ushbu o'sha toifadagi shaxslarda asosiy maqsadi esa moddiy manfaat topish, odamlarni aldash va ularni ishonchini suiiste'mol qilgan holatda o'zlarini moddiy tomondan foyda topish bo'lganligi uchun ham ularga o'sha qonunchilikda belgilangan tartibda jinoiy javobgarlik belgilangan. Chunki eshitib ko'ryapmizki, ba'zi holatlarda o'sha folbinga yoki bashoratchiga, boshqa sovuq qiladigan shaxslarga uchrab murojaat qilishganda, agarda sen men aytgan vazifalarni, majburiyatlarni o'sha kun davomida yoki o'sha belgilangan muddatda, belgilangan miqdorda bajarmagan taqdiringda o'zingni hayotingga, sog'lig'ingga shikast yetadi deb turib, uni qo'rqitish orqali shu menga shuncha mablag' yoki qandaydir bir moddiy qimmatliklar olib kelib bermagan taqdiringda seni ishlaring orqaga ketadi yoki boshqa mana hattoki uyma-uy, xonadon-xonadon yurib ham shunaqa faoliyat bilan shug'ullanish shaxslarni eshitganmiz. Kirib turib, kaftiga qarab yoki boshqa bir holatlariga qarab turib, fol ochish, bashorat qilish yo'llari bilan kelgusida uni qanaqadir bir ko'ngilsizliklar kutayotganligi, ushbu ko'ngilsizliklarni oldini olish uchun yoki bartaraf qilib berish uchun unga qandaydir moddiyat bilan uni o'sha
berish kerakligini va berishga majbur qiladigan sharoitlarga solib, uni qo'rqitib, uni o'sha ruhiy tomondan va ilmiy bilimi yetarli bo'lmaganligidan foydalanib, shunaqa sharoitlarga solib qo'ygan holatda ularni aldov yo'llari bilan pul mablag'larini qo'lga kiritib ketganlik holatlarini eshitganmiz va amaliyotda ham shu holatlar bo'yicha tegishli tartibda tekshiruv harakatlari olib borilgan. Agarda shaxsni harakatlari haqiqatdan ham oldindan qasdi, uni qasdi shaxsni aldov yo'li bilan pul mablag'lari yoki mulkiy huquqlarni qo'lga kiritish maqsadi bo'lganligi tasdiqlangan taqdirda, yuqori ta'kidlab o'tganimdek, qonunchilikda unga nisbatan tegishli javobgarlik nazarda tutilgan. Endi mana masalan o'sha rasmiy ro'yxatdan o'tmagan masalan dini tomondan ta'lim beruvchilar boshqa bo'lsa, mana reydlar o'tkazilyapti. Qattiyan man etilgan bir keskin chora-tadbirlar olib borilyapti. Aynan folbinlarni o'sha uyda 20 talab, 30 talab odam yig'ib, bir joyga odam to'plab, masalan, mumkin emas holatlarda ham aytaylik, o'sha o'tgan pandemiya kunlarida ham guvohi bo'lganmiz. Uyiga o'sha 10 ta, 20 talab odamlar yig'iladi, navbatga turadi. Nima uchun ularga nisbatan bir chora ko'rish borasida reydlar o'tkazilmaydi? Ularni bilish mumkin, topish qiyin emas. Aytaylik, har bir qishloq, har bir shahar, har bir mahallada o'sha mas'ul shaxslar biladi uni. Uyiga kim kelib ketyapti, nechta odam qayerlardan kelyapti? U jinoyatchimi, ruhan sog'mi, nosog'lommi? Bilib bo'lmaydi. Reydlar o'tkazib ularga bir chora ko'rish nima deydi? Yo'llar bormi? Viloyat ichki ishlar tizimi, shahar tuman ichki ishlar bo'limlari tomonidan ham siz o'sha bergan savolingiz bo'yicha shuni ma'lum qilishimiz kerakki, o'sha faoliyat bilan shug'ullanib, uyiga o'sha hech qanday rasmiy ruxsati bo'lmagan holatlarda fuqarolarni yig'ib, ularni o'sha muammolarni hal qilib berish bilan shug'ullanadigan shaxslar bo'yicha tegishli tekshiruv harakatlari mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda o'tkaziladi. Lekin o'sha yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, agarda biz o'sha shaxsni maqsadi, asosiy maqsadi uni murojaat qilgan shaxsni aldab uning pullarini qo'lga kiritish bo'lganligi tasdiqlangan taqdirda unga tegishli tartibda javobgarlik masalalari hal ko'rib chiqiladi. Buning uchun albatta fuqarolarimizni o'zi ham shikoyat bilan murojaat qilishlari ham lozim bo'ladi, lekin amaliyotda ko'ramizki, kamdan kam odam deyarli murojaat qilganlar aldanganligini o'zi bilmaganligi, bu borada yetarli tushuncha ega bo'lmaganligi, shuning uchun ham shu faoliyat bilan shug'ullanayotgan shaxslarni xatti-harakatlari yuzasidan bir shikoyat bilan murojaat qilmaganliklari natijasida ham bunday shaxslarni ayrim holatlarda javobgarlikka tortilmaslik holatlari ham kuzatiladi, lekin shu mana siz aytib o'tgandek 10lab, 20talab navbatga turish holatlari, ya'ni ommaviy ovoza bo'lib ketgan shaxslarni albatta nazoratga olinib turib, ular bilan profilaktik suhbatlar, tegishli chora-tadbirlar o'tkazilib, tegishli tartibda ro'yxatdan o'tmasdan yoki o'sha tegishli o'sha faoliyat ko'rsatayotgan faoliyatini asoslovchi, unga shu narsa bilan shu faoliyat bilan shug'ullanishga ruxsat beruvchi qanaqadir o'sha ilmiy darajaga egaligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan taqdirda faoliyat bilan shug'ullanish mumkin emasligi borasida tushuntirish ishlari va tegishli tartibda agarda kelgusida shunday faoliyat bilan shug'ullangan taqdirda va qonunchilikda belgilangan javobgarlik nazarda tutilgan qilmishlarni sodir etgan taqdirda unga nisbatan tegishli ta'sir chorasi ko'rilishi to'g'risida ogohlantirish ishlari olib boriladi. O'sha ta'kidlab o'tganimizdek, ushbu faoliyat turi, ya'ni shu faoliyat bilan bog'liq bo'lgan bilimlar ilmiy asosga ega bo'lmaganligi uchun ham qonunchiligimizda ushbu turdagi faoliyat bilan shug'ullanishga ruxsat berilmagan. Shuning uchun ham ularni ro'yxatdan o'tkazish yoki ularga shunday faoliyat bilan shug'ullanishga ruxsat berish tartibi yo'lga qo'yilmagan. Lekin o'sha siz ta'kidlab o'tyapsizki, o'sha fuqarolarimiz o'zlarini murojaat qilganliklari yoki aldanganliklarini aytishga tortinadi degan holatlaringiz ham haqiqatan ham shu sohadagi qilmishlarni yashirin holatda qolib ketishi yoki ya'ni biz o'zimizni mutaassis tilimizda latentlik holati deyiladi, yashirin holatlarda oshkora bo'lmasdan qolib ketishiga sababchi bo'ladi. Shu o'rinda shu ko'rsatuvdan foydalanib biz fuqarolarimizdan iltimos qilgan bo'lardik. Ya'ni shunday jinoyatlarda qurboni bo'lib qolmasliklarini oldini olish, ularni aldovga uchmaslik uchun ham aynan o'sha davlatimiz tomonidan ruxsat berilgan, qonunchilikda belgilangan tartibda faoliyat ko'rsatayotgan
merkezlerge, idoralarga, o'sha tegishli tartibda ruhiyati bilan bog'liq muammolari bo'lgan bo'lsa, o'sha psixologik markazlarga va o'sha diniy tomondan qandaydir bir muammolarga yechim izlayotgan shaxslar bo'ladigan bo'lsa, o'sha diniy idora vakillariga tegishli tartibda murojaat qilishlarini so'rab qolgan bo'lardi. Va mabodo o'sha siz ta'kidlab o'tganingizdek, o'sha aldov yo'li bilan faoliyat ko'rsatayotgan shaxslarga murojaat qilib, qandaydir bir muammolarni hal qilib berishni unga va'da qilib pul mablag'larini qo'lga kiritganlik holatiga uchrab jinoyat qurboni yoki o'sha ijtimoiy xavfli qilmish qurboni bo'lib bo'lgandan keyin tushunib yetgan taqdirda himoya qiluvchi organlarga tegishli tartibda murojaat qilsa, arizasi o'sha murojaati bo'yicha tegishli tartibda o'rganishlar olib borilib turib, o'sha shaxslarni harakatlariga qonuniy baho berilishi ta'minlanadi. Ko'rsatuvimiz ishtirokchisi hurmatli imom xatibimizga murojaat qilamiz. Aynan mana shu folbinlik bilan shug'ullanayotgan, mana shu yo'nalishni o'ziga kasb qilib olgan shaxslarga nisbatan mana shu dinimiz bir vakili sifatida nima deysiz, ularga qanday bir fikrlarni aytgan bo'lardingiz? Islomni go'zalligini qarangki, payg'ambarimiz alayhissalom, sahobalar ikromlar, qancha dinimizda peshvo ulug' ulamolar o'tgan bo'lsa, shunaqa jamiyatga zarar yetkisa ham hech qaysi duo-ibad qilmagan. Biz ham shunaqa aziz birodarlarimizga qaysi jinoyat turida yurgan bo'lsin, qaysi jinoyatga yo'llayotgan shaxslar bo'lsin, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, ulamolar, ahli ilmlar, domlalarimiz hammalariga faqat Allohdan hidoya so'rab duo qilamiz. Allohdan so'raymiz. Biz o'zimizni bir holatimiz shu. Yaratgan Robbul olamindan shunaqa doim ularni haq yo'lda sobit qilishini, iymon e'tiqodda mustahkam bo'lishini, shu vatan, shu aziz xalq, bu aziz ummatni koliga yaraydigan, shu vaqtinchalik umrda yaratgan Robbimiz bizdan rozi bo'ladigan kimsa bo'lishga harakat qilishimizni o'zimiz ham, do'stlarga ham, hamma birodarlarimizga yaxshi bo'lsin, yomonlikda bo'lsan, hammalarini haqqida shunaqa duo qilamiz. Lekin bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Hayotimizda hayotiy tajriba nuqtai nazaridan shu ishlardan afsuslanib kelgan insonlar bo'ldi. Masalan, biz eshitib turib hozir shu oyatlar, shu hadislar, masalan, mana iymonga katta xavf bo'lishlari, jannatga kirmasligi, hatto mana bir hadis sharifda payg'ambarimiz alayhissalom folbinlik qilgan, folbinga ishongan insonni 40 kungacha, tasavvur qiling, 40 kungacha ibodat qabul bo'lmasligi haqida hadis shariflar bor. Shularni eshitib kelganlar bo'lgan. Qanaqa qilsam tavba qilib, nima qilsam bo'ladi? Bu yo'ldan Alloh kechirib, Alloh taolo kechiradi. Shu o'rinda yana shunga qatnayotgan do'stlarimizga aytmoqchimiz, hayotda biz ko'rgan narsamiz bir jigar serroz bo'lib qolgan bir inson bo'ladi. Shunindaqa folbinga qatnadi. Najot shundan kutdi. Biz boshqa do'stlarimiz keyinchalik bu hikoyani bizga aytdi. Do'stlar har qancha shunindaqa yaxshi maslahat bersa ham, keyinchalik men shu ixlosim bor, ixlos qilaman shu odamga deb, qarang, onani hali ishonuvchanlik darajasi odamni shunaqa halokatga olib borishini bitta shu hayotiy bo'lgan voqeada men misolini aytmoqchimanki, ishonuvchanlikni o'zi yetmas ekan, odamga aqlni Alloh bekarga bermagan, tafakkurni bekarga bermagan. Qur'onni qaysi oyatiga nazar solmaylik, qarang. Alloh taolo bir narsaga amr qilib, bir narsadan bandalarini qaytarib yoki payg'ambarlarni oldim bo'lgan voqealarni tarixdan ibrat olish uchun aytgan gaplarda hammasini oxirida Alloh taolo la'allakum tatafakkarun, la'allakum taqilun, shoyat fikringizni ishlatinglar, aqlingizni ishlatsanglar ajabpas deb insonni aqlini shu ishlatishga, tafakkur qilishga Alloh taolo Qur'onda chaqirgan. Shu odam bordi, qatnadi, ixlos qilaman deb olib bordi, bir oyga qolmay endi og'ir xastalik, bilasizlar, jigar sirroz, shu odam, shu yigit vafot etib qoldi. Endi onani har qancha faryodi, yig'isi u bolani hayotga qaytara olmaydi, shunaqa fojia bilan tugadi. Shuning uchun aziz yurtdoshlarimizga, mo'min musulmon do'stlarimizga, aka-uka opa-singillarimizga murojaatimiz najotni Allohdan so'raylik. O'zimiz har bir ne'matga shukr qilaylik. Insonning boshiga, payg'ambarlarning boshiga sinovlar kelgan, har xil sinovlar. Ana shu sinov vaqtida payg'ambarlar hayotda juda katta shaxsiy namuna bo'lganlar. Payg'ambarimiz alayhissalomga qancha sinovlar keldi, Ayyub alayhissalomga xastalik keldi. Faqir, faqironi hayot kechirgan payg'ambarlar bo'ldi.
Şu pul köpeyip ketganidan shunandaqa holatda qandaydir shunandaqa vaziyatga tushgan insonlarga mana Davud alayhissalom, Sulaymon alayhissalom davlat ichida yashaganlar, hamma payg'ambarlarda buni katta misoli o'rnagi bor. O'ylaymanki, suhbatlarimiz manfaat bersin deb Allohdan so'raymiz. Yurtdoshlarimizni hammalariga o'sha dinimizni, ulamolarimizni tavsiyasi shuki, ne'mat kelgan, ne'mat yetganda shukr qilib, sinovlik kunlarda sabr qilib, yuqorida aytgandek hali tadbir bilan yaratgan Robbul olamining o'zidan so'rab astoydil harakat qilsak, inshaalloh katta natijalarga erishgan bo'lardik. Xususan mana hayit kunlarida duolar ijobat bo'ladigan shunday ulug' ayyomlarda aziz xalqimizni qurbon kirib kelayotgan qurbon hayit bilan tabriklash bilan bir qatorda xalqimizga murojaatimiz shunday ulug' kunlarda, Arafa kunlarida, mana Zulhijjani shunday 10 kunlarida Allohdan astoydil qalbimizdan so'raylik, yaratgan Robbul olamin inshaalloh duolarimizni albatta ijobat qiladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat. Munosabat ko'rsatuviga yakun yasaymiz. Bugungi fikrlaringiz va ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir bora xush kelibsizlar.